Assalomu alaykum. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan mamlakatimizning xorijiy mamlakatlar elchilari bilan uchrashuv chog'ida soha bo'yicha qator vazifalar belgilangan edi. Muhtaram teletomoshabinlar, ko'rsatuvimizning navbatdagi sonida mazkur masala bo'yicha O'zbekistonning muxtor elchisi faxriy professor Surat Mirqosimov bilan suhbatlashamiz. Surat aka, studiyamizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, rahmat. Suhbatimiz avvalida O'zbekistonning tashqi mamlakatlar bilan diplomatik aloqalar o'rnatilishining huquqiy asoslari xususida to'xtalsangiz. Marhamat. O'zbek xalqida ajoyib tinchlik bilan bog'liq ko'p qiziq iboralar, tushunchalar bor. Qayerda tinchlik bo'lsa, o'sha yerda ravnaq, o'sha yerda o'sish, rivojlanish bo'ladi deyilgan. Haqiqatan ham qayerda tinchlik bo'lsa, o'sha yerda katta-katta o'zgarishlar yuz beradi. Nafaqat o'zbek xalqi, balki chet el xalq vakillari ham, masalan, O'zbekistonda o'tkazilgan turli konferensiya forumlardan chiqishlarida ko'proq tinchlik so'zini ishlatishib, atamasini, so'zini va tinchlik bilan bog'liq iboralarni ko'p ishlatishadi ular ham. Masalan, mana Afg'onistonga bag'ishlangan Toshkent aprel oyining oxirida o'tkazilgan konferensiya 21 davlatning tashqi ishlar vazirlari kelishib qatnashdi. Diplomatiya bu davlatlararo munosabatlarda ikki muhim masalalarni hal qilish vositasi hisoblanadi. Birinchisi bu davlatlararo munosabatlarda, turli sohalar bo'yicha aytaylik, mana iqtisodiy masala bo'ladi, madaniy masala, turizm masalasi, boshqa ana shular bo'yicha ham aloqalar o'rnatishda diplomatiya asosiy rolni o'ynaydi. Ikkinchi muhim masala uni hal qiladigan bu xalqaro munosabatlarda juda ko'p masalalar borki, ular kuch ishlatish yo'li bilan emas, tinchlik yo'li bilan, ya'ni diplomatik yo'l bilan hal qilish tavsiya etiladi. Tashqi siyosatni amalga oshirishda qonunlar, qarorlar bormi? O'shalarga ozgina to'xtalib o'tsangiz. Albatta. Xalqaro munosabatda har bir harakat, har bir so'z, har bir tadbir yoki yozma ish xalqaro qabul qilingan hujjatlar asosida amalga oshiriladi. Mana shu hali sizga aytgan munosabatlar o'rnatishda ham shu xalqaro huquqiy me'yoriy hujjatlar bor, ana shular asosida amalga oshiriladi. Demak, xalqaro normalar asosida davlatlar o'rtasidagi munosabatlar amalga oshiriladi. Albatta, faqat hujjatlar, qabul qilingan hujjatlar asosidagina munosabatlar o'rnatiladi. Misol uchun, birinchi navbatda shu 1961 yilda Birlashgan Millat tashkilotining tashabbusi bilan Avstriyaning poytaxti Vena shahrida qabul qilingan diplomatik munosabatlar to'g'risida Vena konvensiyasi. Mana shu konvensiya davlatlararo munosabatlarda diplomatik munosabat o'rnatishga va ularni nima deymiz, amaliy ravishda foydalanish yo'llari shu hujjatlarda ko'rsatilgan va har bir davlat o'zini diplomatik siyosatini, faoliyatini shu hujjatlar asosida olib boradi. Har bir davlat, boshqa davlat bilan aloqa qilish uchun o'z davlatining tashqi siyosatini, prinsiplarini belgilaydi. Ana shu tashqi siyosatni tamoyillari va qonun qoidalari konstitutsiyamizga, 17-chi moddasiga kiritildi. Unda shu o'zaro tenglik, masalan, tez yo'l bilan hal qilish, hududlarga aliga kirib borish masalalar bo'lmasligi kerak. Xullas, mana shunga o'xshash juda tinchlikka qaratilgan xalqaro munosabatlarni rivojlantirishga to'siq bo'lmaydigan fikrlar bildirilgan tashqi siyosat belgilandi va shuni asosida amalga oshiriladi. Amalga oshirildi. Ana shu deb hujjatlarga imzo chekishda, masalan, albatta mana shu tashqi siyosat belgilandi. Endi diplomatik munosabatlar bo'yicha albatta kelishuvga erishishimiz kerak. Mana bu masalani amalga oshirish davlat xizmat, diplomatik xizmati, ya'ni tashqi ishlar vazirligiga topshirildi. Hozir
160 dan ortiq davlatlar bilan diplomatik munosabatlar o'rnatilgan. Shu o'rinda yana bir narsaga e'tibor qaratsak, bilamiz, o'tgan yil 2017-yilda mamlakatimizning 2017-2021-yillarga mo'ljallangan rivojlanishni bir bosqichi harakatlar strategiyasi qabul qilindi va aynan mana shu harakatlar strategiyasida ham tashqi siyosatni amalga oshirishga doir qator vazifalar belgilandi. Mazkur sohada siz nimalar deya olasiz mutaxassis sifatida? Endi bu hujjat juda katta ahamiyatga ega bo'lgan. Mamlakatimizni mana tinchlik, barqarorlik bo'lishi natijasida davlatimizni rivojlanishini yangi bosqichga ko'tarish belgisi, rejasi. Butun jahon hamjamiyati O'zbekistonga kelib investitsiyalar kiritishga tayyor ekanligini bildirdilar. O'zbekiston Respublikasining prezident Mirziyoyev janoblari 17-yilning o'zida bilasizmi? 20 dan ortiq davlatlarga safar qildilar. 340 dan ortiq hujjatlarga imzo chekildi. Imzo chekilgan hujjatlar agar raqam bilan belgilasak 55 milliard dollarga tegishli. Ayniqsa mana bu qo'shni markaziy osiyo davlatlari munosabatlarini rivojlantirish, aloqalarni kengaytirish, biroz qo'shni hamkorlik, do'stona qo'shnichilik aloqalarini o'rnatish mana shularga harakatlar tashabbus bilan erishildi. O'ylaymanki, mana shu 17-21 yillarga mo'ljallangan strategik rivojlanish rejasi ham katta muvaffaqiyat bilan bajariladi. Bilasizmi, mana siz ko'p yillardan buyon O'zbekistonning muxtor elchisi vazifasida ishlagansiz va shu o'rinda bir tomoshabinlarimizni ham qiziqtirgan savol bilan murojaat qilmoqchi edim. Bilamiz, davlat tashrifi bor, rasmiy tashrif bor. Albatta. Buni bir-biridan o'zaro farqi nimada? Shular xususida to'xtalsak. Juda yaxshi savol. Rahmat. Davlat rahbarlari davlatlararo munosabatlarda juda katta rol o'ynaydilar. Chunki ular davlat rahbari, hukumat rahbari. Ularni xorijiy safarlari juda katta ahamiyatga ega. Shu sabab ularni xorijiy safarlarining 5 turli mavjud. Birinchisi davlat tashrifi deyiladi, 3 kunlik. Ikkinchisi rasmiy tashrif deyiladi, 2 kunlik. Ish yuzasidan delavoy tashrif deyiladi, 1 kunlik. Undan keyin tranzit tashrif. Mana shu 4 ta tashriflar axborot vositalarida e'lon qilinadi. Beshinchisi bor. Bu rasmiy deyiladi. Bularning ichida eng ahamiyatlisi davlat tashrifi. 3 kunlik. Mana bu juda katta ahamiyatli bo'lgan. Lekin shuni aytishim kerakki, shu davlat mana shu muzokaralarni har birini tayyorlashda ularning bo'lish dasturi, dasturlarni tayyorlashga juda katta ahamiyat beriladi. Mana shu dasturlarning asosiy tadbiri bo'lishdi. Masalan, o'sha Amerika borganlarda ham yoki Qozog'iston yoki Moskva yoki Turkmanistonga borganlarda ham asosiy mavzu, asosiy tadbir bu muzokara. Muzokarasiz bironta kelishuvga erishish mumkin emas. Shuning uchun chet davlatlarga safarlarini asosida mana shu muzokara o'tadi. Muzokara natijasida yakuniy hujjatlarga imzo chekiladi. Shu o'rinda yana bir narsaga to'xtalsangiz, bilamiz, o'tgan yili O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan mamlakatimizni xorijiy mamlakatlardagi elchilar bilan uchrashuv bo'lib o'tdi va mazkur uchrashuv chog'ida elchilarga qator vazifalar yuklatildi. Ular O'zbekiston tarixi fanini chuqur bilishi yoki bo'lmasam mamlakatimizga turistlarni ko'proq jalb qilish, ya'ni turizm sohasini rivojlanishda ham ularni o'rni xususida vazifalar yuklatildi. Siz shular xususida mana mutaxassis sifatida nimalar deya olasiz va bugungi kunda mamlakatimizda bu bo'yicha qanday ishlar amalga oshirmoqda? Ushbu ishlarni rivojida elchilarni o'rni qay darajada? Juda ham bu ham yaxshi, juda ham o'rinli, juda ham kerakli, ajoyib savol. Albatta, xalqaro munosabatlarda diplomatik vakolatxonalarning roli katta. Tashqi ishlar vazirligi va uning rahbarligida chet ellarda amaliy ishlar bilan shug'ullanuvchi O'zbekiston tashqi siyosatini amalga oshiruvchi idoralar, organlar, tashkilotlar, ular elchixonalar.
konsulxonalar, xalqaro tashkilotlarda dedimiz, vakolatxonalarimiz joylashgan o'shalar juda katta rol o'ynaydilar. Bilasiz, mana prezident huzuridagi boshqaruv akademiyasi, davlat boshqaruv akademiyasi darslar berganda, o'sha yerda diplomat universitetda o'qigan talabalar ham shu yerda yana ta'lim olishdi. Ularda bitirib chiqadigan talabalar diplomatlar, haqiqiy diplomatlar bo'lib chiqishadi. Tashqi ishlar vazirligi va chet eldagi O'zbekiston elchilari bilan qilgan suhbatlari juda katta ahamiyatga ega bo'ldi va O'zbekiston diplomatiyasini yangidan yangi bosqichlar ko'tarishga asos bo'luvchi omil bo'ladi deb o'ylayman. Yana elchilik faoliyatiga to'xtaladigan bo'lsak, elchilarning huquq va majburiyatlari xususida ham batafsil ma'lumot berib o'tsangiz, bu ham tomoshabinlarimiz uchun juda ham bir qiziqarli hisoblanadi. Haligi boshida aytganimdek, har bir harakat, har bir so'z, har bir tadbir diplomatiyada qabul qilingan xalqaro hujjatlar asosida yoki o'z davlat tomonidan qabul qilingan hujjatlar asosida, shu xalqaro hujjatlar doirasida o'zida qabul qilingan hujjatlar asosida amaliy ishlar olib boradi. Ularga o'sha birinchi navbatda o'sha 1960-yilda qabul qilingan diplomatik munosabatlar to'g'risida Vena konvensiyasi, undan keyin konsullik munosabatlari to'g'risida 63-yilda 1963-yilda qabul qilingan Vena konvensiyasi, yana missiyalar to'g'risida va hokazo bir qator birinchi diplomatlar uchun eng muhimi shu diplomatik munosabatlar to'g'risida Vena konvensiyasi. Ana shunda diplomatik vakolatxonaning 5 ta yo'nalishlar bo'yicha faoliyat ko'rsatilgan. Ya'ni birinchisi o'sha mamlakatda o'z davlatining vakili sifatida tadbirlarda qatnashish. Ikkinchisi o'sha davlatda, qaysi davlatda bo'lsa o'sha davlat hududida o'z davlatining manfaatlari xavfsizligini va fuqarolarning xavfsizligini ta'minlash. O'sha davlat rahbariyati bilan muzokaralar olib borish huquqi berilgan. Asosiy vazifalardan biri ikki davlat o'rtasidagi do'stona va hamkorlik asosida aloqalar o'rnatishi o'rnatishga harakat qilishi kerak. Buzish emas, aloqalarni buzish emas, mustahkamlash, aloqalarni kengaytirish. Endi mana shularni amalga oshirish uchun ularga huquqlar berilgan. Ya'ni daxlsizlik huquqi va imtiyozlar, immunitet va privilegiyalar o'z tilida aytilsa, mana daxlsizlik o'sha elchixona to'liq daxlsiz. Hech kim agar elchixona xodimlari taklif qilmasa hech kim kirish huquqiga ega emas. Turar joylari ham xuddi shunday. Hujjatlar ham hammasi daxlsiz hisoblanadi. Endi ularning ishlarini yana osonroq bo'lishi, chiroyli tadbirlarni chiroyli o'tkazish uchun masalan imtiyozlar berilgan. Masalan O'zbekistondan, o'z vatanidan turli mahsulotlarni keltirish, chet ellardan olish, mamlakatda bemalol yurish imtiyozlari berilgan. Immunitet imtiyozlari. Lekin 41-chi moddasida o'sha Vena konvensiyasi aytilganki, qaysi mamlakatda bo'lsang, o'sha davlatning tartib qoidalarini bilishingiz va ularga amal qilishingiz shart deyilgan. Uni buzilsa persona non grata. Bir marta kelishi, ikki marta kelishida, uchinchisida ana shu shaxsni diplomat bo'lsinmi, elchi bo'ladimi yoki diplomat xodim bilan mamlakatdan chiqarib yuborish huquqiga ular ega. Ana ularni persona non grata deyiladi. O'zbekistonning tashqi mamlakatlar bilan diplomatik aloqalarini yanada rivojlantirish bo'yicha mutaxassis sifatida qanday tavsiyalar berasiz? Tavsiyalar nihoyatda ko'p. Birinchidan tilni yaxshi bilish. Qaysi tilda bo'lsa ham. Endi albatta chet tillar. O'zbek tilida, rus tili, ingliz tili yoki ispan, fransuz, arab, fors tillar qaysi tilda chiqishdan qat'iy nazar o'sha tillarni mukammal bilishlari kerak. Bu bir. Ali iboralardan, maqollardan, she'rlardan foydalanib chiqish qila olish qobiliyatiga ega bo'lishlari kerak. Ravon tilda chiqishlar qilishlari. Diplomatiyada tartib, intizom nihoyatda katta ahamiyatga ega. Undan tashqari tavsiyalarimiz endi O'zbekiston o'z xalqini tarixi, o'z xalqining bugungi kuni uni adabiyoti, madaniy jihatdan, san'at nuqtai nazaridan, rassomlar nuqtai nazaridan, tarix olimlarining nuqtai nazaridan bugungi kun taniqli shaxslar to'g'risida ma'lumotlari bo'lishi kerak. Ya'ni O'zbekistonning ichki ham tashqi siyosatini ham mukammal yaxshilab o'rganib, ana shularni
shularni bilmasa juda qiyinda. Albatta. Demak, xulosa qiladigan bo'lsak, bugungi kunda mamlakatimiz tashqi siyosatida diplomatik aloqalarni to'g'ri o'rnatilishi va uni rivojlanishi mamlakatimiz taraqqiyotining asoslaridan biri bo'lib xizmat qilar ekan. Surat aka, mazmunli suhbatingiz uchun sizga tashakkur. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Eslatib o'tamiz, bizning bugungi suhbatdoshimiz O'zbekistonning muxtor elchisi faxriy professor Surat Mirqosimov bo'ldilar. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling.